بسم الله الرحمن الرحیم عالملر ربس الله که بیتمس تگمس حمد و سنالر بلسن اونین رسول پیغمبرمز محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم گه دور و سلاوتلر سلاملر بلسن گودک محمد و اینگه واقعیه سه سعد ابن بکر یرتده هر قنده کسلگه دوا بولده دیب اویلشرده سولره و تازه خوا بو یرتده بر ازگچه باشقچه قلشر تام Bu yurtda o'sgan bolalar bo'lar chiniqqan va sog'lom. Berishar go'daklarini bolam o'ssin deya baxtli Bani Sa'dlik sut onaga butun boshli Makka ahli. Bola olish niyatida Halima va eri Horis qarigan kuchsiz eshakda safarga chiqdilar olis. Eshak sababli karvondan orqada qolib ketishdi. Boshqalarga qaraganda manzilga kechroq yetishdi. Kirib kelsalar Makkaga hamma bo'lgan bola olib, nahot iqboldan mosvo bo'lishdi orqada qolib. Ilohlariga yolvorib, ichda qaytarib kalima, erini bir joyga qo'yib, bola izladi Halima. Lekin o'zi ham bilmasdi, bor ekanligini faqat ulug' Mavlo tomonidan o'ziga atalgan ne'mat. Muhammad uchun sut ona kelmayapti deb nimaga o'ylab o'tirgan boboning ko'zi tushdi Halimaga. Onalik mehri barq urar, ko'rinmas yuzida firib, olib ketdi Halimani orqasidan ergashtirib. Lekin sut ona Halimaning ko'nglida bor edi hadik, o'z bolasiga ham suti gohida qilardi kamlik. Ahvolini bila turib olmoqchi u panohiga, norasida bir bolaning qolmaydimi gunohiga. Birozdan so'ng kirib bordi, bobosi bilan xonaga kirganda yoq mehri tushdi, yo'rgakda yotgan bolaga. To'q yashil mato ustida, yotar miriqib chaqaloq, istarasi issiq edi, oydan nurli, yuzi oppoq. Mo'jiza yuz berdimi yo? Bir mehr indi ko'ngliga. Cheksiz mamnuniyat bilan bolani oldi qo'liga. Shu payt ko'zlarini ochib, Muhammad uyg'onib ketdi. Nigohlari enaganing vujudiga borib yetdi. O'zi ham sezmagan holda xovuchlab u yuragini bolaning og'ziga tutdi, o'ng tomondan ko'kragini. Battar lol qoldi Halima. Boladan kelar ajib is vujudini qamrab oldi, sut kelayotir degan his. Chindan quruq ko'ksiga sut quyilib kela boshladi. Qorni ochgan Muhammad miriqib ema boshladi. Keyin u bolaga tutdi. Chap tomondan ko'ksini sal oldin emayotgandi. To'satdan ko'rdi aksini. Ko'zlarini yumib oldi. Yopildilar ikki dudoq. U har qancha urinmasin emmasdan qo'ydi chaqaloq. O'ng ko'kragin tutsa qayta, bola boshlar edi ema, uning bunday qilig'idan hayratga tushdi Halima. Janobi Haq panohiga,
olgan edi bu go'dakni emakdoshi Abdullohga qoldirgandi chap ko'krakni. Keyinchalik ushbu bola olamlarga rahmat bo'lib payg'ambar o'la qolajak tarixlarda muhrlanadi.